Soat tongi 3:30 edi. Uning telefoni jiringlay boshladi. Yostiqdan ming mashaqqat bilan boshini ko'tarib, qo'ng'iroqqa javob berdi. "Eshitaman, kimsiz?" "Menman, o'g'lim." "Onangman." "Uf. Ona, Xudo xayringizni bersin. Koshki bilsangiz edi. Ertaga qiladigan qanchalik muhim ishlarim bor, ona." "Haliga, o'g'lim." "Nima? Nima deysiz yana, ona? Meni shu paytda uyg'otadigan nima muhim ishingiz bor? Ertalab qo'ng'iroq qilsangiz ham bo'laveradi-ku." Ona o'g'lidan bu sovuq muomalani eshitib qattiq ranjidi. O'ksindi. Yig'lamsiragan ovoz bilan javob berib, telefonni o'chirdi. Bundan robbarosi 35 yil avval shunday tun yarmida 3:30 da sen ham meni uyg'otgan eding. Yaxshiyamki tug'ilgan ekansan, bolam. Seni yaxshi ko'raman. Qo'ng'iroq ovozlari